Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar. Bugun 1-iyul 2025 yil Avtoshopdan navbatdan savdomiz bo'lsa, Tracker Premier mashinamiz bo'ldi. Oq цвет, поколение Propan, RC bo'sh balonlar, коробка резина, bor edi. Xullas, краска 100% родной. O'zimizdan Qo'shko'pirdan Yildirbek midi? Yildirbek do'stimiz kelgan ekan mana. Joni bilan легендарный. Xudo xohlasa, savdomiz o'xshadi. Bereket. Yildirbek, tabriklayman. Hali davlat mashinamiz. Joni, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Mashina qaladimi? Bahasi ham нормальный bo'ldimi, xudo xohlasa? Zo'r. Satish qilgan bo'lsa, Kelaverasizlar, baholar zo'r ekan. Zo'r narx aytib berdik sizlarga. Rahmat. Jo'ra, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Yaxshi. Bo'lsin. Shunda Mana bo'lmasa xayrli bo'lsin, foydalanuvchi bo'lsin, ko'p foydalanavering. Buni bahasi naqd pul bo'ldi, shtir pul bo'ldi. 205 million so'm naqd pul berdi. Gaz 60 million so'm pulni olib, qolganini aytgan odam. Kelaversa, avtoshop kunlarida xizmatda.